Azizlarimiz, aziz akajonlarimiz, bu ko'ynakimni sizlarga обзор etishim shart emas. Bu ko'ynakni bilasizlar, обзор etib, успеть etmay tamom bo'lib turibdi. Mana shuning фисташка цвет am keldi. Ko'p расцветка sini обзор etib успеть etmadim. Geni ketib turibdi mana. Nima desam, reklama ham shart emas bo'lib qoldi bu ko'ynakimizni. Klientlarimiz sevib olib turgan ko'ynaklarimizdan bu. Mana размер i standart 50 dan 60-62 gacha bemalol keladi. Olib turib olib kelamiz bilan shu düğme lari yechiladi. Shuni tumalak yoqqa shular qoshlar bilan ishlangan, yenglar ham yana bilaklarni ko'rishingiz mumkin. Размер lari bemalol. Ko'krak aylanasi 180 mana. Shuni xush фисташка цвет am keldi. Buni обзор etmasam bo'lmas. Shuni sizlar обзор etib bering dedim. Kiysangiz odam sizlarga xushroq, цвет ham ochiq, яркий цвет, yozgi xushroq цвет i kelgan. Narxi shu o'zgarmagan 180 ming so'mdan. Kelib, ulgurib olib qolasizlar. 180 ming so'mdan bu ko'ynaklarimiz. Qarang, ustingizdan chiqib turadi. Bizani manzil 9 oxiri bir shop deb kelaverasiz.